Assalomu alaykum. Eshitirish taqdimoti bilan studiyada boshlovchi Zulfizar Karimova. San'at gulshanida ochilgan turfa gullar chiroyi dillarga ajib hislar ulashadi. Bu go'zallikdan bahra olib, zavqlana bilganlar asl baxt egalaridir. Ixlosmand ko'ngillarga shunday sehru jozibasi bisyor damlarni ulashishdek ezgulikka musharraf bo'lgan san'atkorlar asl baxt egalaridir. Hikoyamizning bugungi qahramoni ham san'at olamida shunday saodatga erishganlardan biridir. Opera san'ati rivojida ne buyuk ijodkorlarning fidokorona xizmatlari bor. Yangrayotgan bu qo'shiq ijrochisi ham yetuk ustozlariga munosib izdosh bo'lib, san'atning eng murakkab akademik ijro yo'nalishida ibratli ijod qilib kelayotgan, endilikda o'ziga ham qadrli ustoz darajasiga yetgan san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulgina Zokirova hayot va ijod yo'liga nazar solamiz. Taqdirlar turfa. Har birining hikoyasi o'ziga xos. Xuddi qahramonimizning hikoyasi singari. Gulgina Zokirova 1944-yil 22-iyul, 20-asr boshlaridagi suronli damlar sabab Toshkentdan Xitoyning Chuguchak shahriga borib qolgan savdogarlar oilasi farzandi. Ahmadjon aka va Mohiroy opa xonadonida 4-chi farzand bo'lib dunyoga keldi. Yillar o'tib qizaloq ayni o'spirin yoshiga yetganda 1959-yil oilasi bilan yana vatanga, Azim Shoshga qaytib keladi. U paytlar Jamalak soch Gulginaxon 7 farzandning o'rtanchasi bo'lib, beg'ubor qalbi orzu-umidlarga oshno edi. Dastlab Xitoydagi rus maktabida tahsil olgan qahramonimiz 9-10 sinflarni Toshkentdagi maktablardan birida o'qib tamomlagach, oilaga yordam bo'lsin deb tuman xo'jaligida kotiba bo'lib ishlash barobarida avvalgi Toshkent Davlat universiteti filologiya fakultetining kechki bo'limida o'qiy boshladi. San'atga kirib kelishi tasodif bo'lganda ham baxtli va bir umrlik hayot mazmuniga aylangan tasodif edi. Bu haqdagi qiziqarli hikoyani eshitish maqsadida Gulgina opani izlab uylarga bordik. Maktabda o'qib yurgan paytlarimda ham san'atga qiziqar edim. Ovozim bor ekan, qo'shiq bilan sahnaga chiqib yurar edim. Maktab tugatgandan keyin o'qishga kirmoqchi bo'ldim. Undan oldin Krasnoye Zarya degan fabrika bo'lar edi. O'sha yerdagi ovozkar to'garaklarda qo'shiq aytib yurdim. Konkursga chiqdim. Birdaniga menga konkurs raisi chaqirdi. Siz teatralinskga kirish kerak, konservatoriyaga kirish kerak, siz teatrga borib ishlashingiz kerak. Yo'q, men dedim, ishlashim mumkin emas ekan, men artist bo'lmayman dedim. Oyingizni chaqiring dedi. Oyim chetdi, oyimga keldimlar, siz chaqiryapti. Shu men bormayman, uylanman, bormayman dedilar. Sen kimallar? Keyin bilsam bu qora aka ekanlar. Agar dedilar, artistlar hammasi shunaqa yomon yo'lda yuradigan bo'lsa, mening bittagina qizim bor dedi. Baletga berganman, albatta o'qing dedilar. Kelib oyimga aytsam, baribir endi u ish emas dedilar. San'at o'ziga shunaqa tortib oladi. Filologiyaga berdim, universitetda o'qib yuribman. Xadrada
Hamma avtobuslar rastanovkasi bo'lar. O'sha yerda tursam, Fazliddin aka Shamsiddinov kelib qoldilar. O'sha yerda uchrashib qoldik-da, qizim dedilar. Sizda talant bor. Shu talantni o'zingizda ochmasdan qoldirish bu ham Xudoning oldida gunoh. Sen ertaga teatrga kelgin, eshitib ko'ramiz egzamin dedilar. Konservatoriyaga. Najiba degan o'rtog'im bilan ikkalamiz keldik. Egzaminni ko'rgan ekan, pastga tushib kelishayotgan ekan. Biz kelganimizda ash qizi bitta eshitaylik dedilar Fazliddin aka. Qaytdi komissiya orqagada. Men o'sha yerda bahor qo'shig'ini aytib berdim Sodiq. Lola güller, damdana güller, gül gül külin, gül bağda. Gül açılsa yeyredi diller, güller bahar, güller bahar. Aytı verdim. Biz sizi kabul kılamız. Nota tanımayım ben, bilmiyim ben. Fakat o vaz. Hadikata bitirmeydim. İkinci kursa kabul kılamız dediler. Ben dokumentim yok dedim. Ben üniversitede okuvam ben. Maili kopyasını bu seymak geleyim dedi. Şuna kılıp hayırlığa kirev aldım. İşle bir yurup ben. Keçkorun üniversitede var hemen. Hani şu kanamda ben şaraitde odara verdik. Hemen gelip pişat etkiler idim. Dokumentler pişat koyam ben de konservatörü yok. Şükür et hemen. Kunduz konservatörü okuyam ben. Keçkorun Özbek filologiyasını okuyam ben. Yüdegiler bilmiydi. Ben keçkorun üniversiteden kelaman bir yıl okup koydum. Salim Apa Hacayva'da okuyam ben. Bir yıldan keyin endi konservatoriyaga kirish kerak. Salim Apa men bekitib o'qigan edim desam. Oyiz oldilariga meni olvaring dedilar. Keldilar meni oyimlarni oldiga. Aytdilarki Xudoni oldida, sizni oldingizda. Men javobgarlikni olaman qizingizga. Yomon yo'lga yuradigan qiz emas dedilar. Undan keyin oyim xo'p dedilar. Mashdan qilib konservatoriyani tugatdim. Bir yildan keyin universitetni tugatdim. Universitetda diplomi oyim uchun o'qigan diplom bo'ldi. Bu diplom o'zim uchun o'qigan diplom. Bırak yani elbette şu Özbek filologiyası, Navai asarları, bilişler, onun hamması bu işte operada hem cüm kırda yardım verirdi. Kulçilik sözlerini düşünmezsen neydi diyenlerim var. Ben Navai'nin asarlarını okuyanım için şunları tercümesi hem kızıp kaladigen buldum de. Şu menge yardım verdi. Doğru telaffuzdayım. Qiz bola palaxmon toshi deganlariday, Navqiron Gulginani talabalikning 3-chi bosqichida uzatishdi. Biroq bu uning konservatoriyani tamomlab, teatrga ish boshlashiga to'sqinlik qilmadi. Aksincha, kasbi quruvchi bo'lgan umr yo'ldoshi O'rmon Zokirov uni hayotda va san'atda baxt va saodatga erishishida har jihatdan qo'llab-quvvatladi. Shunday qilib, 1970-yildan Alisher Navoiy nomidagi akademik opera va balet katta teatrida ish boshlagan qahramonimiz ustozlar nazariga tushib, birin-ketin bosh qahramonlar obrazini ijro etib boshladi. Opera asarlaridan Diloromda Dilorom, Oy jamolda Oy jamol, Iolantada Iolanta, Yevgeniy Oneginda Tatyana kabi o'nlab rollar bilan e'tibor qozondi. Men konservatoriyani tugatganda diplomli ishimga Layla Majnunda Laylani ijro etgan edim. Unda menga Asad aka Azimov yordam berganlar, rejissyor qildilar. Shu orqali teatrga kirib keldim. Teatrda Fazliddin aka, Shamsiddinov albatta hamma o'zbek operalarining rahbarlari edilar. Abdug'ani Abduqayumov Yevropa operalarida edilar. Keyin mana Dilbar Abdurahmanova. Yana bir eslaydigan, menga Dilorom rolini uzoq berishmadi. Eng qiyin opera. Keyin birdaniga menga o'shanda direktorimiz Dilorom operasini aytolmaysiz dedi. Muhtar Ashrafiy qaytib kelgan edilar Samarqanddan. Men yig'lab kiribman. Nima bo'ldi dedilar. Men Dilorom aytmoqchiman. Ertaga repetitsiya beramiz. Ertaga repetitsiya beramiz. Ko'raman, eshitaman dedilar. Hayajonli chiqib aytdim Dilorom. Mixail Davidov kirib aytdiki, "Sen hayajonlanmagin. Muhtar Ashrafiy dedi qo'lini lojani chetiga qo'yib, menda qilib siltab o'tiribdilar. Demak, yoqvatdi. Bemalol aytgin dedilar. Shu menga dalda berdi. Aytib bo'lganimdan keyin spektaklni birinchisini sen aytasan, Minskga borganda shuni sen ijro etasan dedilar. Muhtar Ashrafiyni o'zlari qabul qilib meni spektakl ketyapti. Birinchi aktdan keyin muhtar aka xafa sizdan, nimaga xafa ekansan? Ta'zimga chiqmading, sahnaning oldiga chiqib ta'zim ber. Uni o'ylasam yo'q, hayajon birinchi ijro. Dilorom aytganda juda ham hayajonlangan edim. Dilorom obrazi da mana ko'p milliy qo'shiqlardan olib qayta ishlangan. Mana shu qayta ishlanganni ijro etish, demak, yuragingdan sezish kerak o'sha narsalarni. Shu yordam berdi unda. Undan keyin yana bir nimasi menda Suqd Elining qoplani operasida masalan, bungacha hamma lirik obrazlar, hammasi ijobiy obraz.
Ular da boshqacha abunda salbiy obraz yaratishga to'g'ri keldi. Bunga butunlay boshqacha yondashish kerak bo'ldi. Lekin oxirgi mana esini yo'qotib qo'yib o'ynash juda ham katta aktyorlik talab qilar edi. Mani eng sevimli operalarim shu masalan Dilaram, Zarina Sodelda kaptandan, Yevropa operalaridan Churchill sanam juda ham dramatik 2 soat 20 minut sahnada to'xtovsiz aytish kerak uni. Keyin dramatik juda ham o'zini ichidan o'tmasa chiqmaydigan narsalar. Faqat dirijorga ham qarasam, dirijor o'zicha talqin qiladi, rejissyor o'zicha talqin qiladi. Shuni hammasini o'zingizdan o'tkazish kerak. Operada eng qiyin tomoni shu. Dirijorni ko'zingizni qiriman ko'rishingiz kerak. Mumkin emas dirijorga qarab aytish. Chunki sizga obrazga qarab beradi. Uning uchun muzikani juda ham yaxshi bilishingiz kerak. Hozir fonogramma bilan chiqishadi, eshitib turib aytadi, a? Bizda unaqa narsa umuman yo'q. Operada oldingizda 100 ta odamdan iborat orkestr o'tiribdi. Shu orkestrni ham bosib o'tishingiz kerak ovozingizni kuch mana shunaqa bo'lishi kerak. Faqat ovoz bilangina emas, aktyorlik mahoratdan juda ham kuchli bo'lish kerak. Muzikadan chiqib ketmaslik, obrazdan ham chiqib ketmaslik. Masalan, dram teatrlarida o'ziga kerak sukunat saqlab borib, nakin aytishi mumkin. Bizda sukunatga vaqt yo'q. Muzika chunki talab qilib turib, to'xtamaydi. Shuning uchun ham eshitib bilish kerak, ham obrazni ushlash kerak, ham dirijorni ham yo'qotmaslik kerak. Ha. Opera bu murakkab san'at. Unda o'z iste'dodini namoyon etib, ovozini eshitirib bilish kishidan katta kuch va mehnat talab etadi. Gulgina Zokirova bu yo'lda doimo intilib, izlanib yashadi. Teatrdagi ijodiy jarayonlar, ustozlar sabog'i, tez-tez bo'lib turadigan ijodiy safarlar uni ham boshqa ko'plab sahnadoshlari singari charxlab bordi. Biz Sobir Boboyev bilan Namanganga borganmiz. Namanganda qandaydir fabrikada uchrashuv bo'ladigan bo'ldi. Sobir Boboyevni Hamza operasidan parchalar ijro etadigan bo'ldik. Sobir Boboyev opera degani bilan zaldagilar kula boshlashdi. Sobir aka aytdilarki, sizlar kitob o'qiysizlarmi dedi. Ha, o'qisanglar o'qib bo'lmaguncha bironta xulosa chiqara olasanlarmi dedi. Yo'q. Opera deganini eshitib bilasanlar, nima ekanligini bilmaysanlar, eshitib ko'ringlar, ana undan keyin xulosaga keltiringlar dedilar. Shu bilan operadan ijro etdik parchalarni. Qalay ekan, tushunarlimi? Ha, tushunarli. Mana bizning vazifamiz katta shu xalqqa operani tushuntirish, nima ekanligini, buni ahamiyatini, buni dunyoda qanday miqyosda bo'lishini tushuntirib o'tmoqchimiz. Mana tushundinglarmi degan. Bizning davrimizda mana shunaqa edik. Safxoz, kolxoz joylarga borib, opera san'atini targ'ib qilardik. Afsuski, hozir u narsa yo'q bo'lib qoldi. Har yili Moskva katta teatrida albatta bo'lib o'tar edi. Dilaram bo'lar edi. Zaynab Omon o'z davrida 58-yinchi yillarda Olimpiyalar boshlab qo'ygan uni Baysarani ishchi balet Germaniyada ham bo'ldi. Ularda juda ham qiziqish kuchli. So'rashadi, nima to'g'risi ekanligi. Musiqa orqali tushunib olishar edi. Nimaligini? Musiqaning xosiyati shundaki, so'zini tushunmasa ham obraz yaratib bersangiz xalq tushunadi o'shani. Tili boshqa bo'lsa ham, operaning eng bir xususiyati shunda mana.
Benim hayatımda çukur iz kaldırgan bir hadise, biz uluğ şairim Zülfiye Hanım ile çıraşıydı. Ben Rüstem Abdullahif'i Hicran deyip namlengen vakal türkümünü icra etken idim. Zülfiye abla bizi radyo arkayı işleyen ekenler. Hicran koşuğunu icrası bana tulkunlandırdı deyip, menge bakışlayıp yazgın şiirleri var idi. Ben şunlardan oku vermek için ben. Küyleme Hicran'ı. Men kuylab o'tdim, nahot men yetmagan pardasi qolmish, achchiq, uzoq yo'lim men bosib o'tdim, senga nega darkor qayta yo'l olish, kuylama hijronni takrorlash nechun, bir faryod ming dilni etadi pora, ko'z yosh bo'lib oqdi, borlig'im butun, na inson, na tangri topa oldi chora, takrorlama gulim sen baxt erkasi, dilbar ovozingga yarashar shodlik, bir baxtsiz sevgining bitmas giryosi, qalbingdan urlaydi, bu ne bedodlik, kuylama hijronni, garchan ovozing, otayotgan tongdek nur to'la jarang, kuylasang nilufar simon ruxsoring, shomdagi shafaqdek zafar g'ussarang. Nechun bu serjodu jayron nigohdan ruxsoring kuydirib oqar qaynoq yosh, gulginam hijronda xazonli oqda hech qachon jamoling ko'rganmi quyosh, neni mahbublarning bisotin tatib ko'rdim ko'z yosh egov ekan umrga, mendan keyingilar yig'lamasin deb dardim selobini to'kdim she'rga. Buyuklar nazariga tushish baxtidan mamnun Gulgina opa bu voqealarni e'zozlab, qadrlab, doimo chuqur hurmat bilan yodga oladi. Zero xalqimizning atoqli shoirasi Zulfiya xonim bilan bo'lgan uchrashuv, ular aytgan e'tirofli so'zlar san'atkorni bir umr ilhomlantirib keldi. Halol mehnati ortidan 1998-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ldi. Endilikda ustoz ijodkor pedagogik faoliyatida ham jon kuyarlik bilan mehnat qilib, o'z ko'rgan kechirganlari, bilim va ko'nikmalarini yosh avlod bilan bo'lishib, ularning san'atda to'g'ri yo'ldan borishiga undab, ularning har bir yutug'idan quvonchi cheksiz. 7 yilcha ishlab yurdim deb, undan keyin Gulyerga o'tib ketdim. Hozir mana shogirdlarim o'qituvchilik qilishyapti. U quvontiradi qandaydir odamni. O'zini so'rib shogirdlaringni ko'rasan deb, u shogirdlarimiz qayerga borsa ustoz keling deb turadi. U ham quvontiradi odamni. San'atga o'rgangan odam, jamoaga o'rgangan odam talab qilar ekan. Uyda o'tirib qolish qiyinroq ekan. Shuning uchun pensiyaga chiqdim, bo'ldi endi hayotim tugadi, ish kerak emas ekan. Davom ettirish kerak ekan. Kimlardadir, qandaydir. Men mana bolalarimdan talab qilamanki, qo'shiq aytyapsan. Qo'shiq aytganda sen ovozing bilan emas, obraz yaratib bergin. 5 minutda ichida sen o'zing ichingni ochib berishing kerak. Estradaning farqi nima? Estradada shu bitta qo'shiqda yetib borgan odam yuragiga nima orqali yetasan? O'zingning ichingdagi tuyg'ularing orqali yetasan. Kompozitor qo'shiq yozib beradi, agar ijrochi topilmasa qo'shiq chiqib ketadi. Sen ijro etganda eng avvalo nima to'g'risida kuylayapsan? Ana shuni o'ylab kuylagin deb o'rgataman. Mana asosiy masalan talab qilishim bolalarimdan o'zingning tuyg'ularing orqali aytgin qo'shiqni. Agar sen shuni tushunib o'zingdan o'tkaza olmasang qo'shiq ijro etmagin, demak o'zingniki emas. O'zingning qo'shig'ingni topgin deyman. Agarda shular sahnaga chiqib shuni ijro etib bersa, o'zimni yoshligimni eslayman. 10 ta boladan masalan 5-tasida shubhasi ham chuqotda gap. Hamma ham ilib ololmaydi. San'atga hozir qiziqish ko'p, ayniqsa estradaga qiziqish ko'p. Hamma ovozim bor deb fonogrammaga o'rganib qo'ygan, fonogrammasiz ayta olmaydi. Fonogramma degan narsa u og'zini ochib yopib turish degan narsa. Fonogramma eng oldin ana katta stadionlarga chiqib aytishda shu yetmaydi deb ishlatilgan narsa. Hozir kichkina sahnaga ham chiqsa mikrofonsiz aytolmaydi. Biz shu bolaligidan fonogrammani yo'q qilishimiz kerak deb o'ylayman. San'atga qiziqqan odam jonli ijro etsin. Qutlug' 80 yoshni qoralagan Gulgina Zokirova o'z hayotidan mamnun. Bunda esa yana takror aytamiz, avvalo o'z mehnati, san'atga muhabbati, kasbiga sadoqati va albatta oilaviy hayotda ham umr yo'ldoshi bilan o'zaro tushunib yashagani sababdir.
Bugün ise opa ikki farzand o'g'il qizining baxtidan, 4 nafar nabirasining mehridan quvonib, keksalik yashtini surmoqda. Taqdir in'om etgan aziz insonlar, shirin xotiralar esa uning kunu-tun hamrohidir. Hamisha ertangi kunga ishonch bilan boqqan Gulgina Zokirova chin ma'noda milliy opera san'atimizning darg'a ijodkori. Zotan uning san'atdagi sermazmun va barakali hayot yo'li yosh avlodga ibratdir. Hikoyamiz so'ngida biz ustoz san'atkor Gulgina Zokirovaga sog'lik, uzoq umr va yana ko'p yillar ijodda, pedagogik faoliyatida bardavom bo'lishlarini chin dildan istab qolamiz. Siz san'atimiz darg'alari eshitirishni tingladingiz. Muallif jurnalist Sayyora Husanova, boshlovchi Zulfizar Karimova, rejissyor Ikrom G'ulomov, ovoz operatori Tojinor G'oyipova. E'tiboringiz uchun tashakkur. San'atimiz darg'alari.